3 million pul kerak emas. Faqat bizga uyimizni ta'minlab bersin. Borsang dedi karantinga tiqaman deyapti. Karantinga tiqib deyapti 15 ga uyda o'tirasan deyapti. Nima uchun olindik biz karantinga? Nima sababdan? 5 nafar farzandni jinni bo'lganda tug'mardim men ham ularni. Sardoba fojiasi tufayli uyi talofat ko'rganini aytgan Oqoltin tumanidan Feruza Hakimova va Nargiza Ro'zimurodova BBC bilan suhbatda mahalliy hokimiyat ularning muammosiga hech qanday e'tibor bermayotgani, oqibatda aholining ko'pgina qismi poydevori va devorlari yorilib ketgan uylarda hayotidan xavfsirab yashayotganini da'vo qiladi. Oqoltinlik bu ayollar boshiga tushgan muammoni hal etish yo'lidagi harakatlari mahalliy ichki ishlar organi xodimlari tomonidan bosimga uchrayotganini iddao qiladi. Ularning da'vosiga ko'ra, ichki ishlar xodimlari hech qanday asos ko'rsatmagan holda, agar shikoyat bilan Toshkentga borsang, 14 kunlik karantinga tashlaymiz, deya tahdid qilgan. Uylarimiz yorilib ketgan, pollarimiz chirib yotibdi. Sharoitimiz, ahvolimiz og'ir, o'zim kiyim-kechaklarimiz yo'q. Hammasi suvda qolib ketgan, bari yoqdi, gilamlarimiz ahvol bir ahvol. Sinkalarim hammasi. Men so'rasam, men nima qilay, qayga boray dedi. Men uni bitta bizimiz qaydan olamiz? Xo'jayinim bansada ishlardi, bansaning tomidan tushib ketgan, bir qo'li sinib ketgan, operatsiya qildirganmiz. Uni qo'li qiyshiq bitgan. Unikida, bunikida yollanma ishchi. Gazdan, suyutdan, suvdan, hamma narsadan qarzimiz. 750 ming oylik olaman. Ularni men qaydan yetkazaman? 5 ta bolamga kiyim-kechak yetkazamanmi? Gaz suyutga to'layman, uyimni ta'mirlaymanmi? Viloyat hokimidan mo'uni keldi, Alisher akamni bir-biri hammasi keldi. 2 qop albasir, 2 qop shpakulovka, 10 qop sement berdi, remont qil dedi. Ularni men qaydan qilib olaman remont? U sabr qil dedi. Hech qayga borma dedi. Jalba qilma dedi. Jalba qilmasak bizga kim yordam beradi? Yordam beramiz dedi, lekin yordam yo'q. Deputatlar keladi. Sabr toqatqa dedi. Hammasi kelas sabr toqatqa dedi. Biz qayga sabr qacha mana 3 oy bo'lyapti sabr toqat qilganimizga. Uying oqib ketgan yo'q dedi bizga. Mahallaga anoqsam ruhiy kasal dedi meni. Unda dedi hammasi menga men jinni emasman-ku 5 nafar farzandni tiqqanman, sog'lom onaman men. 5 nafar farzandni jinni bo'lganda tug'mardim men ham ularni. Dunyoga keltirmasdim. Hech bizga najot yo'q hech qayerdan. Qayga borishimizni bilmaymiz. Hamma yoqqa chiqsak chiqmanglar, karantin qamalasizlar dedi. Biz kecha 6-chi kuni kelyotdik Toshkentga. Otani oldiga kelayotgan joyimda bizga Sirdaryo viloyati postga kelib to'xtatdi mashinamizni, gaylar, ichki ishlar mashinamiz to'xtadi. To'xtagandan keyin bizni militsiyalar tushirdi. Tushirgandan keyin ichkariga kirdim. Ichkariga kirgandan keyin qayoqqa ketyapsan dedi. Qayoqqa ketyapsan deganda men otani oldiga ketyapman dedim. Chunki menga nimaga ketyapman dedim. Qiynalib ketdim men sharoitimizda. Mana 3 oy bo'lyapti, lekin bizga yordam bo'lmagani uchun kelyapdim. Bizga bosim o'tkazib, hozir bizga borsang dedi karantinga tiqaman deyapti. Karantinga tiqib deyapti 15 ga uyda o'tirasan deyapti. Men unisiga nimaga tiqasiz bizni karantinga dedim. Nima haqqingiz bor bizni karantinga tiqishga dedim. Men ayb ish qildimmi dedim. O'zimni onamni talab qildimki desam, yo'q dedi, aqlga o'tish mumkin emas dedi. Qaytarib ketyapti. Menga 40 million kerak emas. Menga uyimni noldan boshlab remont qilib bersin. Bolalarimga kiyim-kechak, gilamlarim, stinkalarim, mebellarim, hamma narsamni ta'mirlab bersin uylarimda. Biz ham ikki xonada qiynalib o'tiribmiz. Bu yoqlarga kirishga sharoit yo'q. Yorilib, chirib yotdi pollari. Shuni qilib berishlaringizni so'rayman, iltimos. Feruza Hakimova esa Oqoltin tumani Sahovat mahallasidagi 2 qavatli uyning 1-chi qavatida joylashgan xonadoni hamda Ahillik mahallasidagi ota uyi suvdan talofat ko'rgani, biroq avvaliga turar joylarni ta'mirlab berishga va'da bergan mahalliy hokimlik vakillari endilikda hech qanday yordam ko'rsatmayotganini ta'kidlaydi. Bizga 3-chi kuni kirib kelgan suv, tizza baravar, uyimizning devorlari yorilgan, pollarimiz cho'kkan, 1-chi etaj polni yorilgan. Puli cho'kkan. Lekin kottejdagilarga pul berildi. Domdagilarga faqat biz jalb qilganimiz uchun sirti bilan tomini qilib beramiz dedi. Lekin uyning ichini qilib berish kafolat aytilmadi. Birinchi qilib beramiz dedi. Keyin shartidan qaytib qilib bermaymiz dedi. Kottej olyapti. Bizdan dom o'rtada dom qolib ketyapti. Nima uchun? Nega bizga talofat yetgan domimizga qilib bermaydi? Aytilyapti. Aytilyapti. Hamma joyda mana pol tagi ketdimi? Uyini ichida zax turibdimi? Pol zax ketdimi? Qishayib-mishayib? Qishaydi. Tursin, indamasdan. O'shani hammasini ertaga almashtirib berasizlar. Mucha shoshilyapsizlar. Mayli, Abdurahim. To'g'ri tushuninglar, aytyapman, kelyapman. Hokimni o'zi ham keldi. Sizlarga tushuntirib ketdi. Yana men ham kelib aytyapman. Baraka topkurlar, keldimi hokim?
pulini oldi. Domda misolan hozir qulamasa ham mana fundament zararlanadi. Zararlanadi, cho'kadi. Bu 2 etajga 1 etajga emas, naboro domga o'sha narsani taqsimlash kerak edi. Tembolim men bo'lsam, uyimni men pul so'ramayapman ulardan. Hokimiyatlardan. Men uyimni noldan boshlab polim bilan romimni devolimni qilib berishini so'rayman. Men sharoitim yo'q u devolni polni ko'tarishga. Men gazimni to'layman, svetimni to'layman, suvimni to'layman, musorni to'layman. Qaysi birini to'lashim kerak? Bolalarimga hech qizaymi, davolatayimmi? Qaysi birini qilishim kerak? O'zim hech joyda ishlaganim yo'q. Kamil ta'minlangan ro'yxatda turibman. Karantindaman, tembo'li uyda. Hakimovaning gaplariga ko'ra, u iyun oyining boshida bir guruh oqoltiliklar bilan Toshkentga shikoyat qilib kelgan. Ortga qaytgach esa 10 ga yaqin hamrohlari kabi o'z uyida majburiy karantinga tashlangan. U koronavirus infeksiyasiga chalinganlar bilan muloqotda bo'lmagan bo'lsa-da, nega karantinga tashlangani haqida shunday fikrda. Biz karantinga olinganmiz. Nima uchun olindik biz karantinga? Nima sababdan? Biz men savol berganimda ular aytayapti. Qizil zonaga bordingiz, vazirlik mahkam. Yerga hamma boryapti. Emina biz shikoyat qilganimiz uchun boryapti, meni fikrim. Shikoyat qilganimiz uchun bizni bosim o'tkazib, meni fikrim shunday. Bosim o'tkazib bizni karantinga olyapti. Karantin deganda emina o'zimiz chiqmasligimiz kerak ekan. Boshqalar chiqib yuribdi uyimizdan. Hammani qamash kerak, hammadan test olish kerak. Shunday qilish kerak qilganda. Lekin biz vazirlik mahkamasiga borganimiz uchun BBC ayollarning davosi yuzasidan Oqoltin tumani hokimligi vakillari bilan bog'lanishga harakat qildi, ammo bu urinishlardan natija chiqmadi. Biroq BBC ayollar da'vo qilgan ichki ishlar xodimlari xatti-harakati yuzasidan savollarni Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasiga berishga muvaffaq bo'ldi. Savollarni tinglagan mas'ul xodim bu iddaolar batafsil o'rganib chiqilishini ma'lum qildi. 40 million pul kerak emas, faqat bizga uyimizni ta'minlab bersin. Uyimizni noldan boshlab qilib bersin. Polimiz, devorimiz, shipirimiz, dadamning shipirlarini, uyida oshxona, molxona, hamma narsasini ta'minlab bersin, noldan boshlab qilib bersin. Hamma narsasini yo'qotib bo'ldi dadamlar.